Ayrim fuqarolarni ID karta yoki biometrik pasportni almashtirishda davlat bojidan ozod etish rejalashtirilmoqda. Oliy Majlis Senatining Fan, ta'lim va sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi majlisida ijtimoiy xizmatlar va yordam ko'rsatish tizimi yaxshilanishi sabab ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishga qaratilgan qonun dastlabki tarzda muhokama qilindi. Davlat boji to'g'risidagi qonunga kiritilayotgan o'zgartirishlar bilan o'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz keksalar, yolg'iz yashovchi keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslar yo'qolgan, yaroqsiz holga kelgan ID kartasini yoki biometrik pasportini almashtirishda davlat bojini to'lashdan ozod etiladi. Senatorlarning fikricha, qonun aholining ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, davlat tomonidan fuqarolarga ijtimoiy xizmat ko'rsatish ko'lami va turlarini kengaytirish, inson huquqlari hamda ularning qonuniy manfaatlarini ishonchli tarzda huquqiy muhofaza va himoya qilishga xizmat etadi. Joriy yilning 1-oktyabridan aholiga ko'rsatiladigan barcha ijtimoiy yordamlarni ijtimoiy karta orqali moliyalashtirish tizimi joriy etilishi belgilangan. Shuningdek, kelasi yilning 1-aprelidan bosqichma-bosqich nogironlikni talaba, o'quvchi, urush qatnashchisi yoki urush qatnashchisiga tenglashtirilgan fuqaro holatini tasdiqlash ijtimoiy karta orqali amalga oshiriladi.